assalomu alaykum. Mana pijamalarimiz. Firma Ko'rpas. Ko'rpas firmaniki. Qo'qondagi stillar to'liq Turkiyaniki. Materiallar ham Turkiya ishlab chiqarishdi O'zbekiston Qo'qonda. Hamma yo'q Turkiyadan keladi. Materiallar ham shu haqida. Rasvetkasi 20 xildan oshiq rasvetkamiz bor. 20 xildan oshiq rasvetka to'g'ri zavodda o'zidan chiqadi, bular. Qo'rpas. Qo'qon ishlari hammasi sotchki. Sifatlar yaxshi. Bo'lganlarimiz. Mana olasida mana akaning karobkasini olib berib turing. Aka karobkasini. Mana endi birinchi chiqib qolganda shuni moslab olgan. Karobkasini olib olibdi. Mana karobkadagi holati. Mana karobka ana chiqib qolmoqda. Bu nima bu? Qarqo kering. Karobkasi alohida berilaveradi 6000 so'mdan karobkaga qo'shiladi. Karobkada olganlarga